Kerak fidoyi, sabri mo'l, zahmatkash olim Abdusattor Jumanazarga. Umr qisqa, bu oshni mard bo'lib oshash kerak. Mulla Boburday o'ktam sulhni ham o'tash kerak. O'tkinchiga dil bermay, o'tinchiga chil bermay, dunyoga ko'ngil bermay, Sa'diyday yashash kerak, Balzakday ishlash kerak. Beruniy saydanada demish: "Umr qisqadir, ulgurolmay toldim men. Beruniy boldiriga yetolmasam, o'ldim men. Qayg'usi qorin bo'lgan bir dangasa bo'ldim men. Vaziri alam bo'lgan, shoiri olam bo'lgan zotlarni eslash kerak, mir kabi yashash kerak, Jomiyday ishlash kerak." Yaksart o'kuz orasi bo'lgandi gul guliston, o'zi barakot bersa, oydin bo'lar zimiston. Qanday ulgurdi ekan Pushkin hayoti chiston? Qo'l olti, oyoq yetti, ulgurdi-ku onajon. Qozonda sho'rva qaynab, tandirda qizardi non. Onamday ishlash kerak, Pushkinday yashash kerak. Boyo'g'lidan so'rarlar, boyo'g'lidan so'rarlar: "Erkak ko'pmi, xotin ko'p?" Qush sayrar takror takror: "Xotin ko'pdir, xotin ko'p." Nechun savol jaranglar? Javob kelar: tuproq ko'p. Mard bo'lmagan er ermas. Xotin ko'pdir, xotin ko'p. Boyo'g'li vasiyatin yurakda peshlash kerak, sinoday ishlash kerak, quyoshday yashash kerak. Mayoq bo'lsin hayoting, duo bo'lsin bayoting. Yotgan bo'lsang, o'tirgil, o'tirgan bo'lsang, turgil. Keldingmi, ishni bajar, bo'lsinda siyosating. Belingdan rahimgacha, rahimdan fahmgacha elga suv tuta bilsin keltirgan zurriyoding. Odamning xatosini boz qilmay yashash kerak, Hayyomday ishlash kerak, Ummonday yashash kerak. Rasululloh tarixmas, o'lgani yo'q payg'ambar. G'ofil johil jahlga keltirmish o'lmas xabar. Ming botmon tuproq aro toparsan bir paysa zar. Baxt bitta, 99 bordir yo'lingda xatar. Loydan uzuk yasolmas har qanday usta zargar. Loyling esingdami, kekkaymagil, bachchag'ar. 60 000 yil ko'rsang ham baraka tilash kerak. Payg'ambar bo'lolmaysan, shafoat so'rash kerak. Sunnatda yashash kerak, farz bo'ldi ishlash kerak. Umr qisqa, yo'ldaman, vaqtimni olma, bolam. Yurakdan qaboqqacha to'lg'anib kelar jolam. Gohi quvonch chorlaydi, gohi qurshaydi alam. Odamga parvo qilma, xotamdan tama qilma. Yo'l uzun, fursat kamdir, kutyapti, borish kerak. Gap sotma, ishlash kerak. Xotamday yashash kerak, odamday yashash kerak. Shodmonqul salom.